Bugün 2022 yılının 24 iyun sanası ve biz bu videoda büyülgü bahar mavsumunda kança bodring sattık, kança harajat bo'lganiga dair video malumat beramiz. Ko'rganingizdek, bodringlarimizni palaga charchab, turli xil kasalliklar, zarar kunandalar ta'sirida va o'sha nematoda ta'sirida ancha qurib qolgan. Halbuki bir paytlar, ya'ni mavsum boshida ancha yashil bo'lib, yashnab turgan edi. Va mavsum oxirida shu holatga keldi. Shu sababli bizni bu videomizni ilk marotaba ko'rayotgan tomoshabinlar bo'lsa, ajablanib yotmasin. Nimaga bu bodringlar shunchalik qo'rqinchli deb, ya'ni oldingi videolarimizni ko'rganlar biladi. Butun ekilishidan boshlab shu vaqtgacha bo'lgan videolarni navbat-navbat har kunligini kunida berib borganmiz. Endi bu shu mavsum oxiridagi holat. Va shu video orqali biz bahorgi mavsum bodring sarf hisobini qilamiz. Biz bu yil ballistik degan bodring navini ekkan edik. Ya'ni ballistik F1 gibrid navi. Jami 3000 tup bodring ekkanmiz. Uni 4 ta istixonaga va jami 8 sotik joyga ekkanmiz. 2 ta istixona bu yerda joylashgan bu yangi hovlimizda. Qolgan bodring katta hovlimizdagi mana bu egzak 2 ta istixonamizga ekilgan edi. Bu yerdagi bodringni bir necha kun oldin yulib olovdik, izidan haydab, endi hozir tayyorgarlik ishlari ketyapti pomidorga. Jami 35 marta bodring terdik, lekin 34 martasini sotdik. Shuning uchun bugun shu 34 marta tergan hisobidan sarf hisob qilamiz. Chunki oxirgi tergan mana bu 50 kilo bodringimiz hali sotilgani yo'q shu video olish jarayonida. Shuning uchun sotilgan 34 terimdan kelib chiqib sarf hisob qilmoqchimiz. Endi boshqa termingiz ko'rganingizdek bodring palagi yetib keldi. Buni tozalab endi pomidorga joy tayyorlash kerak. Mana bu daftarda har bir terim bo'yicha qayd qilingan kilo va sotilgan narxi ko'rsatilgan. Bodringlarimizni bu yil bir qismini, ya'ni katta hovliga, 2 ta istixonaga 3-chi marta ekkanmiz. Bu yerdagi kichkina hovliga 5-chi marta ekkan edik bodringni. Bodringimiz ilk terimi 12 aprelga to'g'ri kelyapti. Mana bu yerda ko'rsatilgan mana 12 aprel deb. Bu yil bahor yomg'irli va biroz salqin bo'lganligi uchun bodring pishib biroz kech bo'ldi, chunki issiqxonalarimiz isitilmaydi. Shu sababli 12 aprelda ilk terim bo'ldi. Yo'qsa issiqroq bo'lganda undan ham ertaroq terishimiz mumkin edi. Daftarimizning ikkinchi betida mana terimlarning davomi va narxlari ko'rsatilgan. 34 ta terim bo'yicha jami 30,256,000 so'mlik bodring sotganmiz. Kiloda hisoblaganimizda 8717 kilo terilgan. Jami 3000 tup ekkanligimiz uchun har bir tup boshiga aniq qilib aytadigan bo'lsak, 2 kilo 900 gramdan to'g'ri keldi. Endi yaxlitlaydigan bo'lsak, 3 kilodan terilgan har bir tupdan. Jami sotilgan bodring miqdorini umumiy kiloga bo'lganligimizda o'rtacha narx 3471 so'mdan to'g'ri keldi. Bodring parvarishi uchun jami bahor mavsumida 7,283,000 so'm xarajat bo'ldi. Shundan 3 pachka urug' olganmiz 1000tadan, ya'ni 3000ta urug', 3 pachkasi 71 dollardan olingan. Bu 213 dollar bo'ldi. Hozirgi kurs bo'yicha 11000 dan hisobladik. Bu 2,343,000 bo'ldi urug'ni o'zi. Ko'chat tayyorlash uchun ko'chatchiga berdik urug'ni, u tayyorlab berdi va 600 so'mdan urug', ya'ni har bir ko'chat uchun oldi. Ya'ni 1,800,000 ko'chat yetishtirishga sarflandi. Qolgan xarajatlar esa dorilarga ketdi. Bu endi asosiy katta xarajatli dorilar va o'g'itlash davomida 10 marta o'g'itlaganmiz. Shu 10 marta o'g'itlaganimizda 1,300,000 o'g'itlarga ketgan. Kasallarga qarshi taxminan 200,000 so'm sarf xarajat bo'lgan, shira singari kasallarga.
Endi ano pernosporoz ya'ni zang kasalligiga qarshi previkur ishlatganmiz, 4 litr ketgan, uni alohida bu yerda hisoblaganmiz umumiy qilib. Ya'ni u ham bor aslida kasalga qarshi xarajat ichida. Shunday qilib mavsum davomida 7 million 283 ming so'm jami xarajat ketgan bodring urug'iga, ko'chat tayyorlashga, parvarishiga. Bu yerda ana sotilgan umumiy miqdor xarajat sof daromadimiz 22 million 973 ming so'mni tashkil qildi. Endi biz 34 terim terganimiz uchun balkim kim uchundir juda katta daromad deb ko'rgandir. To'g'ri, 30 million so'm ham yomon pul emas, lekin uni ham o'ziga yarasha xarajati borligini ham ko'rib turibsiz. Mana 7 million 283 ming sof daromadimiz salkam 23 million. Qishloq sharoiti uchun yomon emas, lekin bu juda ham katta pul emas. Kimdir dehqonchilik bilan shug'ullanadigan bo'lsa, shuni hisobga olish kerak. Ya'ni buni o'ziga yarasha tashvishlari bor. Yana bir narsani qayd etib o'tish kerakki, xarajat deganda biz plyonka xarajatini hisoblaganimiz yo'q, issiqxona ustiga qo'ygan. Bu plyonkalar 4 mavsum, ya'ni 2 yilga yetgani uchun biz endi buni maydalab o'zining qiymatini nimaga ekinga o'tkazgan uchun buni alohida hisoblamadik, biroq bu ham xarajat. Bahorda biz olganimizda to'g'ri biz kuzda olovdik. U payt hali plyonkalar narxi unchalik yuqori emas edi. 28 mingdan mi olovdik adashmasam, kilosini hozir 33 mingdan bo'ldi yo'q mana shu plyonkalar. Ya'ni shundan kelib chiqiladi. Bizi issiqxonalarimizga bu 860 ga 25 uzunligidagi issiqxonaga bittasiga adashmasam shu 25 kilomikan, shu 25-30 kilo atrofida ketadi bitta issiqxonaga. Shundan kelib chiqib hisoblaysizlar buni ham xarajatini. Aslida biz bodringdan ko'proq daromad olishimiz mumkin edi, lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra ko'proq daromad ololmadik. Bu qanday sabablar? Oldingi 1-2 videoda ham aytib o'tdik, bodring odatda taxminan 15-14 terimga mo'jallanadi ekilayotganda. Ya'ni o'sha 15 terim ichida dehqon daromadini olishi lozim. Chunki 15-inchi terimdan keyin turli xil kasalliklar tushib, bir balolar bo'lib, ekinga qirg'in kelish ehtimoli bor. O'shaning uchun, ya'ni ko'proq tersa yaxshi, ammo lekin 15-inchi terimgacha daromadga chiqsa eng ma'quli. Bodring terimi boshlangandan keyin sekin-sekin hosil ortib boraveradi va odatda 7-chi yoki 8-chi terimda bodring massa hosil beradi, ya'ni maksimum hosil beradi. Bodring narxlari keskin bozorda tushib ketib qolmasa, favqulodda narxlar o'ynab, shu 7-chi, 8-chi terimlarda hali narxlar baland bo'ladi. Va maksimal hosil va baland narx hisobiga o'sha 7-chi, 8-chi terim bilan xarajatlar qoplanib, daromadga kirib ketiladi. Shuni hisobiga, ya'ni o'sha 7-chi, 8-chi terimlar hisobiga mavsum davomida sotilgan umumiy pul miqdorini ba'zan 30% juda zo'r to'g'ri kelib qolsa, balki 40%gacha bo'lgan tushumini o'sha ikkita terim hal qiladi odatda. Biroq bu yil bizni bodringlarimiz unaqa maksimal hosil bergani yo'q 7-chi, 8-chi terimda. Shuni hisobiga, ya'ni unaqa ko'p daromad ololmadik 7-chi, 8-chi terimlardan. Bizi hisobimiz bo'yicha shu 7-chi yoki 8-chi terimda bittasida 1 tonna, ikkinchisida 1,5 tonnalar berish kerak edi maksimal terim sifatida. Daftarga qaraydigan bo'lsak, mana 7-chi terim 24 aprelda bo'lgan ekan, 272 kilo terganmiz. U payt mana 6,5 mingdan bo'lgan, yaxshi narx bo'lgan. Holbuki o'sha paytda bizda endi shu 1 tonna yo 1,5 tonna bo'lish kerak edi endi o'zini tartib qoidasi bo'yicha. 8-chi terimda esa yana ham kamroq, 194,5 kilo bo'lgan, unda 5 ming so'mdan bo'lgan. Ya'ni yaxshi narx paytda kam solgan. Keyinchalik sekin-sekin mana ovjiga chiqib 11-chi terimda sal ovjiga chiqqan, ya'ni 516 kilo chiqqan. U paytda esa narx 3 ming so'mga tushib bo'lgan edi. Bizdagi maksimal hosil 14-chi terimga to'g'ri kelgan. U ham bo'lsa 590 kilo bo'lgan. Ya'ni bizni bodringimiz avjiga chiqishi qiyin bo'ldi. Ko'p terimlar kutdik avjiga chiqishini va bundan tashqari eng maksimal hosil ham 590 kilo bo'ldi. Ya'ni unaqa ko'p bo'lgani yo'q.
Hamda o'sha maksimal hosil bo'lgan paytda ham 2,5 ming so'mga to'g'ri kelyapti ekan. Bu ham albatta ko'pgina terimlarimiz mana 2,5 ming 3 mingga to'g'ri kelganligi uchun o'rtacha bir 3 minglar bo'lganligi uchun jami shu sotgan miqdor 30 million 256 ming bo'lyapti. Agar bizni o'sha 7-8-inchi terimlarimizda mayli 1 tonna 1,5 tonna bo'lmasa ham o'sha 590 shu 535 kilo terimlarimiz, eng ko'p terimlarimiz shu paytga to'g'ri kelganda edi. Bu yerda ham baribir 1-2 million farqi bo'lar edi. Albatta, shunga ham shukr, ancha terdik. Ya'ni terimlar soni ko'p bo'ldi. Shuni hisobiga mana baraka bo'lib 30 millionlik sotganimiz bu ham zo'r. Shukr, bunga e'tirozim yo'q. Ya'ni bu yerda qandaydir bir noshukurlik alomati sifatida buni qabul qilmang. Shunchaki bu matematik hisob. Ya'ni dehqonchilik bilan shug'ullanish istagingiz bo'lsa, shu narsalar hisobga oling. Ya'ni buni to'liq izohini berishga harakat qilyapman. Boshqacha qilib aytganda, hosil unaqa ko'p terilmaganda ham, bir terimda maksimal 1 tonnadan oshiq terim qilinmagan taqdirda ham narxlar asosan shu 3000, 2000, 2500 dan terib sotilgan taqdirda ham shu 34 terim hisobiga bu yaxshi ko'rsatkich. Ya'ni bo'lmadim degan joyi mana shu bo'lyapti. Agar narxlar unaqa tez tushib ketmasdan shu 5000 lik holati ko'proq saqlansa edi va bizda haligi hosilimiz ya'ni 500 kilodan ko'proq 700-800 kilo bo'lsa edi, undan ham zo'r bo'lardi. Ya'ni narx pastroq bo'lganda ham hosil hisobiga ko'proq daromad olsak bo'lardi. Yoxud mana shu hosiliga ham shuncha kilodan terilganda ham narxlar sekinroq tushganda bundan masalan 5-6 million ham farq bilan bir 35-36 million bo'lmaganda bo'lish kerak edi. Faqat bu yerda endi shu bozordagi narx o'ynaganligi, tezroq tushganligi o'tgan yilga nisbatan hamda bodringimiz nimaga massaga chiqa olmaganligi barcha shu holatlarni inobatga olib bu eng o'sha kam daromad oldik deganimiz. Albatta bu terimlar soni ko'paygani hisobiga, ya'ni bizning yutug'imiz terimlar soni ko'proq bo'lganligi butun o'sha boshqa masalalarni qoplab ketib bizga daromad ta'minladi. Endi o'sha 7-8-inchi terimda keyinchalik boshqa terimlarda ham albatta nimaga unaqa har bir terimda ko'proq hosil ololmaganligimizga doir yoxud o'sha massa tera olmaganligimizga doir bir qancha taxminimiz mavjud. Birinchisi shuki, katta hovlimizda oxirgi 8 yil davomida biz faqat bulg'or qalampiri ekkanmiz bahorgi mavsumga. Endi bu hovlimizda esa shu 5 yildan beri menimcha ekkan edik. 8 yil almashlamasdan faqat shu bitta bulg'or qalampirni ekib yurganimiz uchun ham yer charchab, ancha zaiflab qolgan bo'lishi mumkin. Shuni ta'sirida albatta bodringga ham hosildorligiga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Bu birinchi ehtimol. Endi nima uchun yerga dam bermasdan, almashib ekmasdan faqat bulg'or qalampiri 8 yil davomida ekkansizlar deydigan bo'lsangiz, sabab shundaki, bulg'or qalampirining narxi bozorda sekin tushadi. Shuning uchun uni eksa, ya'ni ko'proq daromad olish ehtimoli balandroq. U bodringga nisbatan yengilroq bo'lsa ham, ya'ni taroz ko'p bosmaydi degandek tuyuladi-yu, ammo narxi sekinroq tushishi hisobiga ko'proq daromad ta'minlab berishi mumkin parvarish yaxshi bo'lganda. Ayniqsa bu yil umuman bulg'or qalampirining narxi zo'r bo'ldi. Mana bahorda shu 30 ming 35 ming hozirgacha mana sekin-sekin juda o'tgan yil tezroq narxlar tushib ketdi. Mayning 10-larida adashmasam, onlardan keyin shu 2 ming 3 ming bo'lib ketdi. Hozir 24-iyun bo'lsa bilishimcha hozir ham shu 4 mingdan kam emas. Ya'ni sekin-sekin 5 so'm bo'lib juda sekinlik bilan tushgan hisobiga bu yil bulg'or qalampiri ekkanlar umuman zo'r daromad qildi agar parvarishini yaxshi qilgan bo'lsa. Shu sababli biz ham bulg'or qalampiri shu uzmasdan ekib yurardik. Endi bu yil ko'rdikki, yerimiz ancha charchab qolgan, endi majbur dam bermasak bo'lmaydi deb shu taxminan o'sha bir 8 yillik oraliqdan keyin yana ilk defa bodring ekkan edik. O'zingiz ko'rib turganingizdek, mana ancha bodringlarimiz oxirgi vaqtlarda shunaqa barglar solib qurib qoldi.
Bunu şu nematoda bilen bağlı ekanligini aytdik. Yani biz şu bodringlarni sug'urib ko'rganimizda so'lib qolgan bodringlarni ildizida nematoda bor edi. Gerçi bu tahminen bir oxirgi qancha bir 12 kunlik davrda adashmasam sezilgan bo'lsa ham solish, ha? Undan oldin bunaqa holat bo'lmayotgan bo'lsa ham, ammo lekin undan oldin ham bu nematoda bu ildizlarida bo'lgan. Ve o'sha nematoda tufayli ham belki maksimal hosil bera olmagan bo'lishi mumkin. Bodringlar kurashib nematoda bilan, çünkü tomirni qiynagandan keyin biz istagan hosilni bera olmagan bo'lishi mumkin. Bir ko'rinishda usti yaxshi ko'ringan, solumagan bo'lsa ham barglari. Ya'ni ikinci taxminimiz o'sha nematoda tufayli ham maksimal hosil bermagan bo'lishi mumkin terimlarimizda. Uchinchi ehtimol esa bu navni xususiyati bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ya'ni bodringlarimiz chiroyli edi, xursandmiz, mamnunmiz, bozorchilar ham mijozimiz bo'lib qoldi. Bitta bozorchimiz bizdan bir 12 martami, shu 13 martami uydan olib ketdi. Shu 10 martadan kam olmadi. Chunki yaxshi sotayotgani haqiqatdan bodring mevalari yaxshi edi. Faqat ko'rinishi ham, ya'ni palakda ko'rinishi ham go'yoki ko'p ko'ringani bilan massa, ya'ni bo'lmasligi buni navi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Boshqacha qilib aytganda, bodring chiroyli, biroq unaqa ko'p bir terimda ko'p hosil beradigan nav bo'lmasligi ham mumkin. Bu albatta boya aytganimizdek 3-chi ehtimol. 4-chi ehtimol esa bu bizni ya'ni to'g'ri parvarish qila olmaganligimiz bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Balki parvarishda qandaydir xatolikka yo'l qo'ydigandirmiz. Shu sababli biz kutgan hosil bo'lmagan bo'lishi mumkin. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, demak ushbu 4 ta omillar tufayli shulardan bittasi, balki bir nechtasi bo'lgandir, 2 ta yoki 3 tasi birdan mavjud bo'lgandir. Shu hisobiga biz ko'p hosil ololmagan bo'lishimiz mumkin. Ya'ni navni ham bir ta'siri bordir, ya'ni unaqa massa bermaydigan navdir. Nematoda ham balki ta'sir qilgandir shu o'zini darajasida. Undan tashqari shu balki biz parvarishda biroz xato qo'yganligi, yo'l qo'yganligimiz ta'sir qilgandir. Yoki shulardan bittasi tufayli unaqa maksimal hosil bo'lmagan bo'lishi mumkin. Mavsum boshidagi videolarimizda biz aytib o'tgan edik, biz 3 xil usulda bu yil bodring ekkandik. Bittasi mana bunday mulcha usulida, ya'ni ko'tarmay egat qilib mulcha qilib ekkandik. Keyingisi xandak usulida ekkandik. Ve üçüncüsü oddiy yerga shunday qilib ekkandik, xandak qilmasdan. Shu o'rinda oldingi videolarimizda biz bergan bo'lsak ham qaytarib o'tamiz. Xandak nima deganda, xandak mana bunga o'xshagan kovlangan shu ariqcha sifatda kovlangan xandaklar ichiga biz go'ng sop chiqib to'ldirib, buni ko'mib chiqqanmiz va o'shani ustiga ekin ekkanmiz. Bu xandakli egatlar hisobida bo'lgan. Endi ayni paytda bu bizda xandak emas, shunchaki ko'tarma egat qilayotganligimiz uchun egatni ko'targanmiz hisobiga bu yerda pushtasi chuqurroqda qolgan. Ammo lekin xandak ham shunga o'xshagan narsa, ataylab kovlanib, ichi go'ng to'ldirib ko'milib, ustidan bodring ekiladi. Va bu yerdagi zaxni izolyatsiya qilish hisobiga, zax ko'tarilib ketishini oldini olish hisobiga tomirda nisbatan illiqlik bo'ladi va ekinni rivojlanishiga, tezroq rivojlanishiga to'g'ri bahor paytida yordam beradi. Batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, o'sha kanalimizda yoki YouTube'da xandak deb yumshoq h bilan yozsangiz, kirill alifbosida bizni videolarimiz chiqadi. Shu xandakka doir olgan bir nechta videolarimiz bor, ularni ko'rishingiz mumkin. Kovlaganimizdan boshlab to'ldirish jarayonimiz ham, ko'mish jarayonimiz ham ko'rsatilgan edi. Oddiy usulda ekilgani esa shunday tuproqda egat o'rni ochilib, shu yerga bodring ekilgan edi. Endi ushbu 3 xil usulda ekilgan va yetishtirilgan bodringning xususiyatlari haqida qisqacha aytib o'tsak, xandak usulda ekilgan bodring tezroq hosilga kirdi. Uni 1-2 terimni ertaroq teri boshladik. Oddiy yerga, ya'ni xandak qilmasdan ekilgani va mulchadagi bodringlar keyinroq pishdi, sal orqaroqda bo'ldi.
Endi bu katta hovliga ertaroq ekkanligimiz hisobiga bu katta hovlining bir qismida xandak edi, bir qismida oddiy yerga ekilgan edi. Shuni hisobiga bu birinchi xandakka ekilganini terdik, keyin oddiy yerdagisi chiqdi, terdik birikta. Mana bu 1 2 3 ta egatda oddiy yerga ekilgandi, ya'ni go'ngimiz yetmaganligi uchun oddiy yerga ekkandik mana katta hovlida. Boshida salqin paytda ko'proq xandakka ekilgan bodringlarimiz yaxshi rivojlanayotgan edi. Va faqat keyinchalik kunlar isigandan keyin mulchaga ekilgan bodringlarimiz yaxshiroq avuch olib ketdi. Hosildorligi, umumiy hosildorligi nuqtai nazaridan qaraganimizda shu yangi hovlimizda ekilgan, mulchaga ekilgan bodringlar ko'proq hosil berdi. Asosiy hosil shular hisobiga bo'ldi. Mana bu egzak ikkita issiqxonamizda ko'p hosil terilmadi mavsum davomida qaraydigan bo'lsak. Ya'ni mulchada eng ko'p terildi, yaxshiroq hosil berildi. Keyin ikkinchi o'rinda xandakka ekilgan mana bu tarafda shu mana shu yergacha bo'lgani yaxshi soldi nisbatan. Bu yeri esa ancha zaif bo'ldi hosili, kam soldi. Ya'ni mana shu ikkita issiqxonamizdan nisbatan kamroq terilganligi uchun, hosil kamroq bo'lganligi uchun umumiy hosil kamroq bo'ldi. Agar shu issiqxonalarimizda xuddi mulchadagi issiqxonalarimizda singari miqdorda hosil berganda edi, ayni paytda bir kamida shu bir 2 tonna menimcha farq bilan jami umumiy hosil bo'lishi mumkin edi. Chunki jami 34 ta terim deb oladigan bo'lsak, nargi issiqxonalarimizda har terimda endi o'rtacha olganda bir 70 kilolar kamida uniga ko'proq hosil chiqayotgan. Endi o'rtacha bo'ladigan bo'lsak, ba'zi payt 100 kilo undan ham ko'proq, 150 kilo ham farq qilgan paytlari bo'ldi. Ya'ni shu o'rtacha 70 kilo deb olganimizda ham 30 terimga ko'paytirganimizda bu ya'ni 2 tonna farqi bilan chiqish kerak edi. Yana boya aytib o'tganimdek, bu issiqxonalarimizga 8 yil mobaynida bulg'or qalampirini doimiy ravishda bahorgi mavsumga ekib kelganimiz uchun ham bu yerdagi hosil zaif bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni shu hisobiga shu har holda bulg'or qalampirini ta'siri bordir degan ehtimol ko'proq, ya'ni bizning fikrimizda. Bu esa mana shu ikkita egzak issiqxonamizdagi hosilni mulchaga nisbatan ancha kamroq bo'lishida, ya'ni sezilarli ta'sir ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Oldingi almashlamasdan ekkanligimiz. Endi qo'shimcha ma'lumot sifatida aytib o'tishimiz mumkin. Hozir ukam bu yerda egatlarni ko'tarib chiqyapti. Ya'ni ko'tarma egat tizimida nimani xuddi naryada mulchadagidaqa qilib, ya'ni egatlarni ko'tarib chiqyapti. Hozir shuni kovlash ishlarini amalga oshiryapti. Mulcha shaklda ekilgan egatlarimizda esa bahorda boshida zaxchilik bo'lganda plyonka ham ko'proq endi qo'shimcha ravishda sovuq tortib, tomirlar rivojlanishi biroz qiyin bo'lib boshladi, chunki yog'ingarchilik ko'p edi. Keyinchalik quyosh chiqib ketgandan keyin plyonka orqali ko'proq issiq borib, ya'ni plyonka ham shu issiqni kuchaytirib berdi, tomirga boradigan issiqlikni. Shundan keyin bu yerdagi bodringlar tezroq objob ketdi va nargi katta hovlidagi bodringlarga yetib olib, ulardan ham o'tib, rivojida hosildorligi ham ulardan ancha ko'p bo'ldi aytganimdek. Ya'ni ayni paytda mulchaga ekilgan bodringlar yaxshiroq natija ko'rsatdi. Faqat shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, balki haqiqatda bu o'sha mulcha tizimida egatini ham ko'tarib ekkanligimiz foyda bergandir. Shunchaki mulcha bo'lganim uchun emas, egatini baland qilganimiz uchun ham sug'organimizda zax pastga tushib ketib, bu ham ekinga ancha yordam bergan bo'lishi mumkin. Undan tashqari bu yerda shu 8 yil emas, taxminan bir 5 yillar bulg'or qalampiri ekilmaganligi ham, ya'ni nisbatan bu yerdagi yer bodring uchun yaxshiroq sharoit qilib bergan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu ham ehtimol. Ya'ni qaysi biri ko'proq ta'sir qilgan bir nima deyish qiyin. Har holda biz endi mulchani ta'siri
yaxshi bo'ldi deyapmiz. Biroq undan tashqari balki yerni ham quvvati ko'proq bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bodringga kerakli elementlar berish hisobiga. Yana bir nimani aytib o'tishimiz kerakki, biz bu yil birinchi marta haqiqiy shu qanday lozim bo'lsa, o'sha barcha o'g'itlarini vaqtida, me'yorida berishga harakat qildik. Ilgari biz unaqa o'g'itlamaganmiz. Doim endi shu bilgan o'g'itimiz, qo'llaganimiz yo karbamid, yo silitra bo'lgan, ora-sirada sulfat amoniymi, o'shani haligi shakar dori deydi. O'sha dorini berib turgan edik, berib turardik. Bu yil esa turfa-turfa dorilarni, o'g'itlarni berdik. Va buni ham albatta o'zini ta'siri bo'ldi 34 ta terim terishimizga. Yo'qsa bu nima salmog'i kamroq bo'lsa ham, har terimdagi hosildorlik nisbatan kamroq bo'lsa ham, lekin ekinlarimizning umri uzoq bo'lishida bu o'zini me'yorida o'g'itlaganligimizni ta'siri ancha katta deb hisoblaymiz. Va tegishli tartibda o'g'itlamaganimizda ancha kamroq hosil, ancha kamroq daromad olgan bo'lishimiz ham mumkin edi. Nematoda tufayli bodringlarim so'lib, keskin qurib boshladi. Ayniqsa katta hovlida birinchi bo'lib boshlandi bu ommaviy tarzda nematodadan shu aziyat ko'rish ekinlar va u yerda o'zi hosil jo'naq ko'p emas edi, nematodadan keyin battar shu pasayib ketdi hosildorligi. Natijada mana 30-inchi terimdan boshlab hosildorlik pasayib boshlagan. Mana 180, keyingisida 140, keyingisida 90, mana 85 kilo, 34-inchi terim 50 kilo bo'ldi. Bu o'sha nima nematoda tufayli hosildorligini pasayib ketganini ko'rsatadi. Agar nematoda zarar bermagan edi, oxirgi terimgacha 230-250 kg terim bo'lib turardi har terimda. Ya'ni nematoda ham juda jiddiy muammo hisoblanadi ekinda, dehqonchilikda. Shu bilan bahorgi mavsumimiz payoniga yetdi va o'sha bahorgi mavsum bodringlariga doir videolarimiz ham payoniga yetdi deb hisoblab shu o'ylaymizki, yetarlicha ma'lumot sizlar uchun berdik. Agar qandaydir ma'lumotlarni berish esimizdan chiqqan bo'lsa, yozib yuborasizlar kommentariyalarda, biz javob berishga harakat qilamiz.